Sizlar ham mana shunaqangi polietilen turba ishlab chiqarmoqchi bo'lsangiz, uskunalarini olib kelib, o'rnatib, liniyani ichga tushirib berisha olar ekan. Siz xohlagan turdagi polietilen turbalarni bemalol ishlab chiqarishingiz mumkin. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangan shahriga yetib kelganmiz. Qadrdonlar, mana shunaqa apparatlar yordamida polietilen turba ishlab chiqaradigan liniya ochishdi. Endi mana shunaqa polietilen turbalar kelaveradigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri zavodidan xarid qilishingiz mumkin. Aka, assalomu alaykum. O'zingiz ishlab chiqarasizlar? Qancha bo'ldi boshlaganingizga? Bu sohaga o'tganimizda taxminan 25 yildan o'tib qoldi. Endi qarang aka, birinchi bo'lib polietilen turba olayotganda nimasiga e'tibor berish kerak? Qanaqa turlari bor? Shu haqida bitta ma'lumot bering. Hop. Turba olayotgan paytda turbani siz mijoz sifatida so'rashingiz mumkin. Birinchi sortini, ikkinchi sortini so'rashingiz kerak. Shunda ichimlik suviga, bog'dorchilikka alohida seriyada ishlatiladi. Shunda birinchi sortlar misol uchun shunaqangi holatda bo'lishi mumkin. Bitta qarab ko'rsating, qaysi biri birinchi sort? Mana bu birinchi sort bo'ladi. O'zbekistonda chiqadimi? O'zbekistonda Qashqadaryoda Shortangaz degan tashkilotda ishlab chiqariladigan granulalar. Buni birjadan olinadi. Bular ikkilamchi mahsulot bo'ladi. Ikkinchi sort seriyalar bo'ladi. Buni ko'proq bog'dorchilikka ishlatiladi. Buni ichimlikka? Ichimlikka ishlatiladi. Biladi. Hozir mana bitta jarayonni ko'rsataylik. Mana shu liniya bir kunda necha kilometr yoki necha metr chiqarib bera oladi? Hozirgi quyapman, mana diametr 32 degan razmerdan bir kunda qalinligiga qarab turib 1 kilometrdan 3 kilometrgacha qo'yish mumkin. Hozir necha 32 chiqyaptimi? Diametr 32 degan sten, qalinligi o'sha 2.1 degan stenkalarni qo'yibdi. Bu yerda mana seriyada tortib oladi. Bu yerdan ertalab chiqib, bu yerdan suvda sovutiladi. Bundan chiqqandan keyin lazerni markirovkada metrini markirovkalarni bosiladi. Va bu yerga o'raydi. Keyin sotib ishlatsa bo'laveradi. Shundoq. Sizlar necha diametrdan necha diametrgacha chiqarib bera olasizlar? Bizda o'zi diametr 16 dan 200 gacha bo'lgan razmerlarni chiqarib bera olamiz. Shunga ichimlik suviga, bog'dorchilikka, gazga, kanalizatsiyaga sertifikatimiz bor. Qalinligi nechadan nechagacha bo'ladi o'zi? Qalinligi misol hozir qo'yapman mana shu 32 degan razmerlarimiz 1.5 stenkadan boshlab o'sha 3.6 degan stenkagacha bo'laveradi. Davleniyasiga nisbatan olganingizda 3 atmosferadan boshlab 16 atmosferagacha davleniya ko'taradigan turba chiqarib bera olamiz. Va o'zingizlardan do'konlar bor, sotuv do'konlar. Endi biz obunachilarimiz ko'plab tadbirkorlar. Misol uchun quruvchilar olishligi mumkin, bog'dorchilik bilan shug'ullanuvchilar va dehqonchilik bilan dalalarda. Shunda. Optimdan hada qilib berasiz. Narxi qanday aytsa bo'ladi? Misol eng zo'r ketgan 32 rejadingiz, necha puldan boshlanadi shu narxi? Diametr 32 degan razmerlarimiz metr 3000 so'mdan boshlab o'sha yo'q ketaveradi. 9 ming 10 ming so'mga qarab chiqib ketaveradi. Davleniyasiga boshlanadi. Shunda. Bular necha hozir ko'rsatyapman? Diametr o'zi mana shu 32 degan razmer, bu tomondan qalinligini ham ko'rsangiz bo'ladi. Yozib qo'ying. Diametr 32, 2.5 stenka, 10 atmosfera davleniya ko'taradigan trubamiz shu. Ichimlikka nimaga bu? Ichimlik suviga bu. Ichimlik suvi. Zo'r. Dastlabki masalalari qanaqa? Misol uchun deylik, Qashqadaryodan men sizga 1000 metrga zakaz bersam, bepul yetkazib berasizmi yoki qanaqa? Buni kelishilgan holda nima qilamiz? Ob'yomga qarab. Ob'yomga qarab. Endi haliga misol 500 metr turib olsa masofa uzoq bo'ladi-ku. Endi Namangan bo'ylab deb aytsak, o'zi asli to'g'ri bo'ladi. Va dillerlar bilan ham ishlayverasizlar. Ishlayveramiz, shundoq. Sizdan olib sotishingiz mumkin. Mumkin. Mayli. Endi buni ham bitta qiziqdim. Buni hali tomchilatib sug'oruvchilar ham oladimi shunda? Qaysi bu? Bog'dor uchunmi yoki qanaqa uchun? Bu tomchilab sug'orish uchun va hovlilarda salqin qilish uchun changitadigan haliga poliflar uchun shunaqa ishlatishadi shuni. Bu endi bularni ham sifatini haliga bilish uchun misol ko'proq haliga ikkilamchi mahsulotlarni quyganingizda misol buksangiz ikkita yonlaridan sinib qolish shunaqa holatlar bo'ladi. Buni shuni haliga arqon singandek qilib eshitsangiz ham qanaqadir ma'noda haliga yana o'zi o'rniga qaytib shu holatga yana kelaveradi. Ya'ni yirtilib qolib yo'lmizda yittilib boshqacha holatlarga kelmaydi. Sifat o'sha birinchi sort qo'ygan. Oqarib bunaqa haliga singandagi holatlar bo'lmaydi. Ko'rish mumkin. Manzilni bitta tushuntirib qo'ying, kelmoqchi bo'lsa. Xo'p, Namangan Chortoq yo'li Hasanobod Moshina bozoridan taxminan 500 metr tevaroqda. Lokatsiya tashlaversa kelmoqchi bo'lsa. Lokatsiya tashlab beraveradi. Ekranda telefon raqamini qoldiramiz. Endi bu yer aynan mana shu liniyasi hozir ishlayapti. 32 ga chiqarilyapti. Endi siz xohlagan razmerda bemalol chiqarib berish oladi. Narxlar bo'yicha qolgan razmerlarda telefon orqali gaplashib olishingiz mumkin.